Ushbu mashg'ulot maydoni atrofida mudofaa to'sig'i mavjud. Bu siz qila oladigan har qanday sehr uchun xavfsiz. Va boshlang. Men hozir bu yerda paydo bo'ling va zulmatni oching, yorug'likni kuchaytiring. Olov koptogi. Ha, albatta, gap 12 yoshli bolalar haqida ketyapti. U istagan quvvatni ishlatishimiz mumkin deganda Inferno haqida o'yladim. Lekin bu xavfli. 285-raqam. Sehringizni boshlang, marhamat. Xo'p. Bu nima? Shoshmang. Olov to'pi. Bu to'siq boshlang'ich darajadagi har qanday afsunni to'liq to'xtata oladi degan. Hozirgina nima bo'ldi? Men olovli to'pdan foydalandim.